assalomu alaykum hurmatli do'stlar bugun sizlar bilan tashqi uyqu arteriyasi arteriya karotes eksterna haqida gaplashib o'tamiz demak arteriya karotis eksterna umumiy uyqu arteriasini befurkatsiyasidan hosil bo'ladi mana bu yerda umumiy uyqu arteriyasiteriya karotes communis ikkala tarafda ham arteriya karotes communis, demak o'ng tarafdagisi trunkus broxesifalikusd boshlanadi chap tarafdagisi bevosita aortani ravog'ni o'zidan boshlanib keladi va mana bu yerda qalqonsimon tog'ay bor bilsanglar demak qiqildoqni oldingi tarafida joylashgan mana shu qalqonsimon tog'aydi yuqori chetiga yetganda arteriya karotes kommunis umumiy uyqu arteriyasi bifurkatsiyani hosil qilya'ni ikkiga ajraladi bu biroz demak medialroq holatda joylashgan boshlanishi medial keyin laterallashgan bu arteriya karotis eksterna tashqi uyqu arteriyasi va mana bunisi arteriya karotis interna ichki uyqu arteriyasi ichki uyqu arteriyasi keyin o'z navbatida e, aperatora karotis eksterna teshigi orqali miyani ichiga kirib ketadi biz bugun sizlar bilan mana bu yirik qon tomiri arteriya karotis eksterna tashqi uyqu arteriyasi haqida gaplashib o'tamiz demak bu arteriyalarimizni umumiy ko'rinishi edi tashqi uyqu arteriyasini biz demak uni shoxlarini qaysi sohadan chiqishiga ko'ra qoru, to'rtta guruhga bo'lib o'rganamiz oldingi orqa medial va terminal guruh shoxlari mana bu rasmda demak aniqroq ko'rishimiz mumkin ho'p oldingi guruh shoxlari uchta ular e, arteria tiroidea superior yuqoriga qalqonsimon e, arteriya yoki e, qalqonsimon bezga boruvchi yuqori arteriya deyishimiz mumkin tilga boruvchi arteriya lingualis til arteriyasi va yuzga boruvchi arteriya fatsialis e, tarmoqlari bor oldingi tarafda uchta orqa tarafda esa ikkita e, tarmoq berayotganini ko'rishimiz mumkin bular arteriya oksipitaliz insaga boruvchi arteriya va arteriya orukulyar demak quloq va uni orqa tarafiga demak shoxlanuvchi arteriya bu ikkita orqa tarafga ikkita shox beradi medial tarafda bitta shoxi bo'ladi nimaga e, medial chunki mana e, ko'rib turganingiz ektei medial tarafidan chiqyapti bu shox arteria faringiya ascendens ko'tariluvchi halqum arteriyasi halqum bo'ylab ko'tarilib e, demak tegishli a'zolarni qattiq miya pardasini qon bilan ta'minlaydi bu uh, bon. uh, uh, yani arteriyamiz bu medial guruhdagi bitta shoxi edi endi terminal guruhda ikkita uh, yirik shoxi bor bular demak quloqni oldi bo'ylab yuqoriga ko'tarilib ketadi arteriya temporalis superficialis chakkani yuza arteriyasi va bu yerda demak chakka osti chuqurchasiga qanottangla chuqurchalarga kirib va oxiridaki bu yerda burun shilliq qavatida o'zini tarmoqlarini beradigan arteriyamiz bo'ladi arteriya maksiai yuqorigi jag' arteriyasi bular ikkita terminal guruh shoxlari edi demak oldingi guruhda uchta orqa guruhda ikkita medialda bitta terminalda ikkita arteriyalar haqida gaplashib o'tarkanmiz demak boshladik do'stlar bitta bitta ko'rib ketaveramiz birinchi arteria teroidiya demak o'zimizga tasvir qo'ya oladigan bo'lsak ana ho'p arteriya teroidiya supero yuqoriga qarqonsimon arteriya nima uchun superior buni ham inferyori ham bormi degan savol tug'ilishi mumkin albatta bor esinglarda bo'lsa arteriya subglaviya umro osti arteriyasini o'tganimizda trunks bitta shox chiqadi degandik arteriya teroid inferior aynan mana shu shox demak qalqonsimon e, bezni pastki qismini qon bilan ta'minlar ekan demak yuqori qismi superior ta'minlaydi mana e, demak oldingi orqa shoxlarga ajralgan E, yana e, qanaqa tarmoqlar beradi degan bo'lsak teroidi superior e, bu yerda e, qalqonsimon tog'i e, va uzuksimon tog'aylarda orasida e, muskul bor muskul krikoteroidz e, rektus qismi bor oblikus qismlari bor mana shu muskulni qon e, bilan ta'minlovchi tarmoq beradi e, e, ramus krikoteroidiu tarmog'ini va ikkita işte, tarafdagisi bir biri bilan kelib turib tomon hosil qilayotganini ko'rishimiz mumkin ayrim hollarda mana bu ligamentum krikotiroid demak qalqonsimon va uzuksimon tog'alar orasidagi boylamni teshib o'tib ichkariga ham shox berishi mumkin ayrim hollarda demak keyingi shoximiz arteriya laringa superior qilloqning yuqori arteriyasi ko'rib turganingizdek bu yoqda demak til osti suyagi osiod va karttedi qalqonsimon tog'ayni orasidagi ligament membrana tiroxioidiyani e, teshib qiqildoqqa er, superior qiqildoqqa kiryapti va mana ko'rganingizdek ikkiga ajralyapti qiqildoq muskullarini va qiqildoqni shilliq qavatini qon bilan ta'minlaydi bu arteriyamiz bundan tashqari bu ilova yuz foiz hamma narsaga ega deyolmaymiz lekin ilovada berilmagan narsalarni o'zimiz aytib yoki ko'rsatib o'tib ketishga harakat qilamiz bu arteriyamizda arteriyamizdan til osti suyagiga ham shox chiqadi ramus masalan mana bunday shox chiqadi tilos suyagini ham qon bilan ta'minlaydi va bundan tashqari aynan mana shu sohada bu bo'yin sohasi bilasizlar bo'yin sohasidaayai muskuli bor esinglarda bo'lsa mana o'sha muskulimiz mana suyak bilan ko'rsatamiz tosh umrov va suruqismon muskuli bu yerda suruqusmon usq bor aynan mana shu muskulni ham qon bilan ta'minlovchi tarmoq beradi lekin bu yerda ta'sirlanmagan taxminan mana bunday ko'rinishda bo'lishi mumkin bu tarmoq demak bu qon bilan ta'minlashga beradigan tarmog'i edi do'stlar bu arteriya superior e, yuqoriga e, demak qalqansimon arteriya tarjima qilamiz mana shu yerlarni qon bilan ta'minlaydi chiqish e, sohasini ko'rib turibsizlar mana e, til os suyagini korni maorini pastrog'idan chiqyapti arteriyamiz eng birinchi shox tarmog'i keyingi arteriyaga o'tamiz arterya lingualist til arteriyasi mana til arteriyasi endi bunga diqqat qiladigan bo'lsak bu butil ost e, bu suyagini esiglarda bo'lsa ikkita işte, shoxi bor kornu mayor kornu minor mana mana e, bu kornu mana bunsi cornu mayus korpus tanasi aynan mana shu demak katta shoxiga yaqin joyda o'shani biroz yuqorisidan chiqyapti Arteria lingualis, til arteriyamiz chiqayotganini ko'rishimiz mumkin va demak tilga qarab yo'naladi biroz medialga yuqoriga ko'tariladida o'zini tarmoqlarini beradi ho'p qanaqa tarmoqlar beraddigan bo'lsak birinchi navbatda e, til ost suyagini e, usti bo'ylab yo'nalib ketuvchi ramus subra ya'ni e, til ost suyagi degan supra yo'nalib ketuvchi tarmog'ini beradi til ost suyagini qon bilan ta'minlaydi bu e, yerda buyorda bor va bularni qon bilan ta'minlar ekan e, ramus subra ho'p endi o'zi e, qayerga -qa ketyapti arteriyamiz inguali mana tilni e, asosiga keldida e, aniqroq tilni ostidagi muskullarga keldida uchta tarmoq beryapti eng e, oldingi tarafda pastda joylashgan arteriya sublingualis til osti arteriyasi deb tarjima qilishimiz mumkin arteriya sublingualis mana shu e, tilga birikuvchi tilni ostidagi muskullarni e, bundan tashqari glandula sublingualis mana jag' osti bezi endi bu yerda tasvir shunday yasab olingan tushunarli bo'lishi uchun aslida ikkita tarafda bir xil bo'ladi bilasizlar glandula sublingualisni qon bilan ta'minlaydi demak bu yerda arteriya sublingualis til osti arteriyamiz keyingi arteriya o'sha tilni uchigacha borayotgan arteriya arteriya profun tilni chuqur arteriyasi tilni uchigacha boradida demak bu ham tilga biriguvchi til ostidagi muskullarni qon bilan ta'minlaydi va mana shu atrofdagi muskullarni tilni qon bilan ta'minlash vazifasini bajaradi va keyingisi eng yuqoriga -gə ko'tarilgan tarmog'i deyishimiz mumkin rami d demak bu arteriyamiz ko'rib turibsizlar mana tilni shiliq qavatigacha ko'tarilyapti Ə, bu arteriyani vazifasi demak eslarda de bo'lsa halqumda murtaklar bor til murtagi tanglay murtagi yoki bu yoqda chakka suyagidan chiquvchi eshituv nayini shundoq chiqishida joylashgan eshituv nayi murtagi tanzilla tubariya borligini bilasizlar mana bu rami darzalis lingo aynan Va, ıı, ki, tenzille tenzille palatine, ana shundan ikkitasini til va demak tanglay murtaklar tanzilla lingualis tanzilla palyatii qon bilan ta'minlaydi bu til murtagimiz tanzilla palyatini ham mana shu yerda joylashadi buni keyingi tasirlarda aniqroq ko'rsatib etishga harakat qilamiz tanzilla palyatina mana shu yerlarda joylashadi taxminan demak bularni qon bilan ta'minlayapti rami darzalis lingoydemak arteriya lingualistimizni tarmoqlari e, mana shulardan iborat e, muskullarni ostidan o'tyapti mana bu yerda muostidan e, o'tib ketayotganini ko'rishimiz mumkin Xo'p, keyingi arteriyaga o'tamiz arteriya facialis yuz arteriyasi Xo'p, umumiy ko'rinishini gaplashadigan bo'lsak yuz arteriyasi mana bu yerda hozirgina gaplashganmiz lingualis kesib tashlangan o'shani bir santimetr yuqorisidan boshlanadi bu e, yoqda aytaylik pastki jag'di burchagini ichkari tarafidan yani, desak ham bo'ladi uzoqlashtirib mana burchagini ichkari tarafiga to'g'ri kelyapti demak arteriya de boshlanishi chuqurroq'dan boshlanadi va demak oldinga yo'nalib bu yoqda glandolajag' osti so'lak bezini bir marta shundoq aylanib oladi va bu yerda o'zini bir qancha tarmoqlarini beradi va bu yerda oxiri pastki jag'ni pastki qirrasini aylanib yuqoriga chiqadi mana pastki jag'ni aylanib yuqoriga chiqyapti yuzga haqiqatda endi mana arterafatsalisga o'xshadi yuzga chiqdi mana yuzga chiqadida og'izni burchagidan o'tib e, burunga qarab yo'naladi burunni lateral devori bo'ylab yuqoriga ko'tariladi va oxiri e, ko'z kosasini medial devorida demak arteria fatsialis arteria angulyaris burchak arteriyasi nomini oladi oxirida e, ko'pchilik arteriyalar anastomoz hosil qilib tugaydi xuddi shuningdek arteriya fatsialisimiz ham anastomoz hosil qiladi qanaqa anastomoz deydigan bo'lsak e, biz ichki yuyqu arteriyasini gaplashganda hali ko'rib o'tamiz arteriya atarmi tarmog'ini ko'zga keluvchi e, aynan mana shu arteriya aftarmikani e, oxirgi terminal tarmoqlardan e, bittasi sifatida hosil bo'luvchi arteriya darzalisnazi burunni burun devorni arteriyasi arteriya darzalsnazi bilan anastemoz hosil qiladi arteriya angularis mana ko'rib turibsiz arteriya darzal snazi arteriya aftalmikani mana terminal shoxi demak mana shu yerda anastamoz hosil qilar ekan bu yuz arteriyasini umumiy yirik shoxini joylashuvi edi endi mayda shoxlari qanday holatda qaysi oraliqlarda joylashuvini ko'rib chiqadigan bo'lsak demak arteriya boshlangandan beriladigan birinchi tarmoq demak tanglayga tomon ko'tariluvchi arteriya hisoblanadi arteriya palatina ascendens tanglayni ko'tariluvchi arteriyasi ascendens ko'tariluvchi degan bu arteriyamiz demak stiloglosus va stilofaringeuz muskullari orasidan o'tadi mana bu Manabu, utum, manabu, asindin, musculus mana bu faringeus ana shu ikkalasini orasidan o'tib mana ko'rib turibsizlar. palatina ascendens ko'tarilyapti. turibsizlaryuqoriga ko'tarilyaptikonstruktor faringes superorni cheti bo'ylab yuqoriga ko'tarilibdi yumshoq tanglargacha boradi mana bu konstruktor muskuli superior, media feror Superiordan olib turamiz tasvir aniq ko'rinish uchun mana demak arteriyamiz man, de de mana yumshoq tanglargacha keldi muskulz paatafringeus masalan buumuman yumshoq tanglayi muskullari yumshoq tanglayni qon bilan ta'minlaydi va bu yerda mana yuqorida aytib o'tgundik ko'rsatamiz deb maa esinglarda bo'lsa arkus aarkus palatafringuslarda xuddi shu nomda muskullar hosil qilardi aynan mana shu e, muskullarni e, hosil qilgan yoylarini hop e, orasida e, fossa tanzillyari hosil bo'lardi bodomsimon bez chuqurchasi va u yerda tanzilla e, tanzillatanglaymurtai yoki aynan e, bodom bodomsmon bez joylashadi mana shu yerda ana shu bodom bodomsmon bezga e, tanzilla palyatinaga tarmoq beryapti demak arteria arteraaa birinchi tarmog'i arteria palatina assendenc ana ko'rishingiz Pala, mumkin ho'p keyingi tarmoqlarga to'xtaladigan bo'lsak bu yerda aytguvdik jag' osti bezi bor mana jag' osti bezi unga tarqaluvchi tarmoq ramus glandolyaris tarmog'ini ko'rishimiz mumkin shu jag'osti so'lak bezni qon bilan ta'minlaydi ho'p undan keyin jag'osti so'lak bezni aylanib o'tadi e, va yuzga chiqishidan oldin e, demak yana bitta shox beradi pastga mana o'sha shoxi arteriya submentaliz engak osti arteriyasi deyilgan e, bu yoqda qaranglar e, mana pastki jag'idi ichki tarafi bo'ylab pastki qismida ketyapti bu yoqda managatr oldingi qorinjhasi umuman bu ingak sohasigacha chiqadi va ingak sohasidagi muskullarni ham e, qon bilan ta'minlaydi arteria submentalis tarmog'imiz ana endi arteria submentalizham berdi endi yuzga chiqdi mana arteria yuzga chiqdi yuzda qanaqa tarmoqlar beradi e, bo'lsak birinchi tarmog'i mana bu yerda muskulos masseter joylashgani ko'rib turibsizlar kesilgan albatta <coughs> demak muskulos masseterga boruvchi ramus maseterika ramus maseterika tarmog'i demak chaynoq muskulini qon bilan ta'minlayapti va demak og'izni burchagiga qarab yo'nalyapti arteriyamizni o'zi og'iz burchagiga qarab yo'nalyapti aynan og'iz burchagiga kelganda bu yerda yuqori pastki labni asosini tashkil qiluvchi muskulimiz a orbikularis oris muskuli aynan mana shu muskullarga chiquvchi yoki yuqori pastki labga deyishimiz mumkin labialis superior e labialis inferior tarmoqlarga ajralyapti og'zi burchagigi kelganda e, bular qanday e, qon bilan ta'minlaydigan bo'lsak aynan mana shu muskulni va lablarni ichki shilliq qavatini ham qisman qon bilan ta'minlaydi e, bular demak o'zaro a hosiqiad ikkita chetdagisi endi bu yoqda bir tarafdagisi tasvirlangan ikkala chetdagisi mana bu superior ayrim hollarda demak burunni e, ichiga e, ham tarmoq berayotganini ko'rishimiz mumkin endi ana anaarteafatsialis og'iz burchagidan yuqoriga ko'tariladi ko'tariladisaus mayor minorlari ostidan yuqoriga ko'tarilib burunni lateral sohasiga kelganda demak tashqi burunni qon bilan ta'minlovchi demak ramus lateralis lateralisnai burunni lateral shoxi tarmog'ini berayotganini ko'rishimiz mumkin va ana shu burunni lateral taraf bo'ylab yo'nalib ko'z kosasini medial devorga ko'tarildi mana artera fatialis va aynan ko'z kosasini medial devorda arter angularis nomini oldi anast hosil qilishini siz bilan yuqoridagi tasvirlarda gaplashib o'tdik umumiy bu demak artera fatsialis yuz arterasi va uni tarmoqlari ekanini ko'rdik hop bu demak oldingi guruh tarmoqlari edi eslatib o'tamiz arteriya teroidiya superor yuqoriga qalqansimon arteriya lingualis til arteriyasi mana va bu yerda arteriya fatsialis yuz arteriyasini ko'rib chiqdik mana hmm, umumiy ko'rinishda teroidiy superior mana bu lingualis an umumiy joylashuvini ko'rib turibsizlar uchalasi ham tashqi uyqu arteriyasini oldingi tarafidan chiquvchi tarmoqlar ekan endi orqa tarafdagi tarmoqlarga o'tadigan bo'lsak arteria avaaterip tarmoqlarimiz bora ho'p demak alohida tasvirlarga qo'ya olamiz arteria occipitalis e, insa arteriyasi deb tarjima qilamiz qayerdan boshlandi deydigan bo'lsak hozirgina gaplashib o'tgan arteriyamiz arteria arteriyamizfatsialis mana bu yerdan boshlandi o'shani biroz yuqori o'sha sohadan desak ham bo'ladi boshlonuvchi sohadan biroz yuqoridan boshlanib orqaga yo'naluvchi arteriya hisoblan bu yerda yerdadigastrikus e, kesib qo'yilgan shuni orqa tarafidan boshlanayotganini ko'rishimiz mumkin va yuqoriga yo'nalyapti esilada bo'lsa chakka suyagida e, so'roqismon osig'idan ichkarida demak sulkus arteria oksipitalis bor edi aynan mana shu o'zini egatida yotib o'tib ketadi arteriyamiz de yotib e, demak bu yoqa ensa sohasigacha chiqadida terminal shoxlarni beramiz mana bu yoqda medial tarafda joylashgan terminal shoxlar mana bunisi lateral holatda joylashgan terminal shoxlar ekanini ko'rishimiz mumkin demak bu arteriya qayerlarni qon bilan ta'minlaydi deydigan bo'lsak hop prosesus masediusga tarmoq beradi endi bu yoqda kichik shoxlar ko'rsatilmagan o'zimiz aytib o'tib ketamiz ketamizrss massediusga oromon o'ziqqa tarmoq beradi bu yoqda ensa sohasidagi muskullarni qon bilan ta'minlaydi va demak arteria yana qattiq miya pardasi dura materga ham tarmoq beradi shu ichiga kirib miyani ustidan o'rovchi qattiq pardasini qon bilan ta'minlovchi tarmoqlarni berishini aytib o'tamiz ko'rstirmganlar Xo'p, bu arteriya oksipitalizmiz ekan insa arteriyasi ekan Xo'p, ayrim hollarda mana shu arteriyamiz insa arteriyamiz bu yoqda demak qaysi muskul bor edi, Ayrim hollarda mana shu muskulimizga ham tarmoq berishi mumkin arteria oksipitaliz Değil, onayim, Xop, bu de. De arteri, arteri, <coughs> mana bunday uh, ko'rinishda tarmoq berishi mumkin ekan uni ham aytib o'tib ketishimiz kerak uh, ho'p bu ens arteriyasi edi endi keyingi arteriya arteriya arukulyar pastero haqida gaplashamiz mana o'sha arteriyamiz bu ancha yuqoridan boshlanapti bu mana hozir ko'rib o'tgan arteriyamiz mana bu yerda qoladiu pas bo'lsa ancha yuqorida mana bu yerda boshlanadi demak aniqroq soha aytadigan bo'lsak dgastri orqa qorinchasi bu yerda ikkita demak begissimon usuqdan boshlanuvchi muskullar bor stilo va stilo mana degani t boray, glossus degani tilga boradi demak mana shu ikkalasini orasidan arteriya karoче kterda o'tyapti va shu o'tishi davomida yana shoxini beriquloqni orqasiga boruvchi arteriya mana demak quloqni orqa tarafiga yo'nalib o'zini tarmoqlarini beryapti bu ham demak protsesaedi su'rg'ohismon osiqni qon bilan ta'minlaydi quloq suprasini qon e, bilan ta'minlaydi va bu yoqda quloqda o'zini muskullari bo'lardi bilsanglar muskul arikuaiz mana e, shu muskullarni ham e, qon bilan ta'minlaydi e, ushbu e, arteriyamiz ho'p yana bitta tarmog'ini e, ko'rsatib o'tamiz bu yerda demak arteria sstelo mastediya esiglarda bo'lsa e, so'rg'ichsimon va begissimon o'siqlarni orasida joylashgan foramin bor e, nervus forminatnefata chiqish joyi yettinchi juf mana aniqroq ko'rsatamiz tasvirda mana bu proses bu yerda pros telodi ikkalasini orasida mana e, ko'rib turibsizlar framin telomasted joylashgan aynan mana shu e, teshikka o'zini e, tarmog'ini beryapti arteria telomastediya tarmog'ini e, berayotganini ko'rishimiz mumkin mana arteria shu manashuya kiryapti demak e, koviti timponi nog'ora bo'shlig'ini qon e, bilan ta'minlaydi demak yo'nalishini ham ko'rishimiz mumkin buni hop mana mana o'sha arteriyachamiz qaranglar qanaqa yo'nalyapti o'sha nervi fatsialis kayettinchiu bosh nervini kanali bo'ylab yuqori yo'nalib o'sha nog'ora bo'shlig'iga borayotganini ko'rishimiz mumkin ho'p bu demak arteriya silomastedius tarmog'i edi ho'p bu hozir gaplashib o'tgan arteriyamiz arteria aurikular pasteror demak orqa guruh arteriyalarniham gaplashib bo'ldik oksipitalis ate tarmoqlarini ikkita i̇şte tarmog'i bor edi o'zi orqaga chiquvchi endi medial e, tarmog'i ascendens arteria assendens ascendens mana arteria artera ekternus mana medial taraf artera faringe assendens chiqyapti shu yani halqumni e, chetki devori bo'ylab yuqoriga ko'tarilib demak bu yoqda foramin yugulari bo'yn turuq teshigi bo'landi hozir chakka e, suyak olib qo'yilgan chakka yopsa mana bu yoqda teshik hosil bo'ladi foram yigulyari masalan chakkani joylashtirib qo'yishimiz ham mumkin mana foramin yugulari demak bo'yin turuq teshigi hosil bo'lgan mana shu teshikdan ichkariga kiryaptida demak arteria miningiya pasteror tarmog'iga aylanyapti oxirida arteria faring demak qattiq miya pardasini dura materni qon bilan ta'minlashini ko'rishimiz mumkin hop faringa assendent ko'tariluvchi halqum arteriyasi duramaterni endi halqum bo'lgandan keyin bu yoqda halqumni o'ziga ham tarmoqlar beradi bu yoqda aytib o'tganimizdek to'liq ko'rsatilmagan taxminan hop aytaylik mana bunday tarmoqlar berishi mumkin halqumga va bundan tashqari bu faringe assendens tarmog'imiz demak o'rta quloqqa kovitis timponyga va tobe auditv mana bu yoqda mana tb audv eshitu nayi kanali bor mana chakka suyagidan chiqib kelyapti halqumga yo'naladi esinglarda bo'lsa mana shu kovidhshilliq qaatini ta'minlovchi tarmoq ham beradi bu endi ta'sirlanmagan taxminan balkim mana bunday bo'lar ana shu tarmoqlarni berar ekan bu artera faringa ascendens medial guruhdagi o'zi bitta arteriya endi azizlar sizlar bilan terminal guruhni tarmoqlari haqida gaplashib o'tamiz keldi dastlab arteria temporalis superficialis chakkaning yuzi arteriyasi haqida gaplashaylik mana ko'rib turibsizlar superficialis arteria ektern usti bevosita yuqoriga davom etishdan hosil bo'lyapti mana miatus akustikus ektern oldingi tarafidan mana pastki jag'da boshchasini orqa tarafidan mana shu ikkalasini orasidan mana o'tib yuqoriga ko'tarilayotganini ko'rishimiz mumkin va chakka sohasiga kelib o'zini terminal tarmoqlarini beradi bu yoqda mana tepaga yo'naluvchi ramus paretaliz peshona tarafga yo'naluvchi ramus frontalis tarmoqlar mana shu peshona tepa chakka sohalarini terisini masalan sochli qismini qon bilan ta'minlaydi va ba'zida mana shu ichki uyqu arteriyasini oxirgi tarmoqlaridan e, keluvchi shoxchalar bilan bular anastamoz hosil qiladi mana terminal shoxlari anastamoz hosil qiladi <coughs> demak qanaqa e, shoxlari bor deydigan bo'lsak bu yoqda e, demak fatsiya ustidagi fatsiya ostidagi shoxlari bor deyishimiz mumkin <coughs> fatsiyani o'zi qani desak fatsiya bu yoqda yashirib qo'yilgan mana fatsiyamiz fatsiya temporalis chakka fatsiyasi mana bu yoqda demak e, parital shoxlar e, frontal shoxlar e, fatsiyani ustida joylashib turibdi e, bu yoqda yana bitta shoximiz fatsiya ustida Soh, e bu yoqda bitta shox fatsiyani ichiga o'tib ketgan mana demak bu arteria temporalis media shoxi fatsiyani ichiga kiradida aynan chakka muskulini muskul temporalisni qon bilan ta'minlaydi usti bo'ylab ketadigan shox shoxr orbitalis tarmog'imiz arkus zigomatiusi usti bo'ylab yo'naladi mana usti bo'ylab yo'nalib bu yoqqa demak ko'z kosasi tarafga keladi yo'naladi ko'z kosasi tarafga kelib demak ko'zni aylana orbikularis muskulini e, qon bilan ta'minlaydi ho'p endi yana qanaqa tarmoqlari bor hop buni ha mana pastga yo'naluvchi tarmog'i endi hozir bu yerda arteria zigomatiko orbitalis arkus zigomatikus yuqorisi bo'ylab yo'nalgan bo'lsa endi bu yoqda arteriatran pastki taraf bo'lab yo'naladi yuzdi demak ko'ndalang arteriyasi masseterni shunday yuqori cheti bo'ylab yo'nalayotganini ko'rishimiz mumkin va yuzga boradi demak masalan yuqori jag'ga shoxlar beradi beradimasetrni o'ziga shoxlar berayotganini ko'rishimiz mumkin demak bu arteriya temporalis superfitsialisni shoxlari keyin bu yana mayda shoxlarni quloqni suprasiga beradi quloq suprasiga hop demak mana shu arteriya temporali superfitsialis ekan yana qo'shimcha qilib aytib u't o'tishimiz kerak bu yerda eng yirik so'lak bezi bor a glandula parotidiya mana quloq oldi so'lak bezi ikkita qism bor pars superficialis pars profunda qismlari aynan mana shu glandula parotidia ham qon bilan ta'minlaydi endi buyurda, again, Tamloci, ujuline, komblen, mundi, Khob, bu yerda shox berilmagan taxminan mana bunday shox berishi mumkin parotiani qon bilan ta'minlovchi va aytdik quloq suprasini ta'minlaydi dedik tashqi eshituv yo'lini ham qon bilan ta'minlaydi bu tp s aytaylik bunday tarmoq berishi mumkin hop bu terminal guruhda birinchi <coughs> yuqoriga sifatida yo'nalgan arteriyasi endi ikkinchisiga o'tamiz arteriya maksillaris ancha e'tibor tarab qiladigan arteriya yuqori jag' arteriyasi mana ko'rib turibsizlar bu yoqda legamento ponasimon suyakdan pastki jag'ga tortilgan boylandi shundoq ustidan aylanib o'tyapti mana arteriya makillaris aylanib o'tib esiglarda bo'lsa chaynoq muskullaridan bu yoqda qanotsimon e, lateralis bor ikkita oyoqchaga ega mana ikkita oyoqchalari yuqori pastki oyoqchalari mana shu oyoqchalarni orasidan kiradi bu e, yoqda pastki jag' sohasida endi e, ichkariroqqa kirib chakka ki, osti chuqurchasi sohasida joylashyapti şey keyin fossa seropt qanot tanglay -e chuqurchasi sohalarda joylashadi demak e, mana bekorga aytib o'tmadik bu qismlarni shunga ko'ra e, arteria makiar uchta qism tarmoqlariga ega demak e, pastki jag' yani, bo'limi tarmoqlari chakka osti chuqurchasi bo'limi tarmoqlari va demak qanot tangla -e chuqurchasi bo'limi tarmoqlari chakko chuqurchasi fossa infratemporalis qanot chuqurchasi fossa pterio patina ho'p endi shoxlarni e, birma bir ko'rib chiqamiz dastlab pastki jag' sohasidagi shoxlarini ko'radigan bo'lsak mana birinchi beradigan bir shoxi pastki jag'ga qarab ketadi yirikroq shoxchalardan bittasi arteriya alvelaris inferior alvenlar arteriya mana bu yoqda demak lmemanjebuar shundoq ostidan o'tyaptida bu yoqda esiglarda bo'lsa foramin manjebulyari bo'lardi aynan mana shu teishdan kiryapti kanalis manjebuar o'zi bilan birga mana nervlar ham inferior tashqariga ham bitta kichik shoxlar shoxcha beryapti ramus miloxiodius mana shu muskuis milo qon bilan ta'minlovchi kichik shoxchasi ketayotganini ko'rishimiz mumkin hop kanalni ichiga kirdi kanalga kirgandan keyin bilamiz mana shu jag'lardi asosi bitta kanalga tutashadi bu yerda mana shu mana tish chuqurchalari bitta kanalga tutashyapti mana shu kanaldan demak arteraalvario tishlarni milk ildizlarni qon bilan ta'minlayapti va mana bu yerda esinglarda bo'lsa foramin mentali bor mana foramin <laughs> mentali pastki jog'ida joylashgan teshik ayna mana shu foramin mentalidan chiquvchi shox ham beradi mana shu shoxini foramin <laughs> mentaldan <laughs> chiqadida demak aytish mumkin masalan aytaylik yuz arteriyasini ayrim tarmoqlari bilan aytaylik anastamoz hosil qilishi mumkin mana shu teshikdan chiqqan arteriyani tarmoqchasi demak bu arteria inferior ho'p endi keyingi yuqoriga beruvchi tarmoqlar bor bu yerda ularni demak mana bu tasvirda ko'rishimiz mumkin yuqoriga berilgan tarmoqlar hop bu yerda demak arteriya timpanika anterior timpanika demak nog'ora degani oldingi nog'ora arteriyasi mana nog'ora bo'shlig'iga chiqyapti bu yoqda mana chakka sushagini yashirgandik mana ko'rsatdik nog'ora bo'shlig'iga demak toshsimon nog'ora yorig'i fessura pictergo petroza petro timpanika kechirasizlar fisura petro timpanika yorug'i orqali mana kiryapti demak nog'ora bo'shlog'iga demak shu orqali arteria maksillaris nog'ora bo'shlig'ini qon bilan ta yoki okay. o'rta quloq desak ham bo'ladi umuman bu o'rta va tashqi quloqni qon bilan ta'minlovchi tarmoqlar beradi arteria maksillarisimiz ho'p bu demak arteriya timpanika anterior tarmogi ekana nog'ora oldingi nog'ora arteriyasi ho'p keyingi tarmoqlari arteriya mininge meda yirik tarmoqlardan bittasi eng yirik desak ham bo'ladi bu yoqda ramu arteriya mininge media qayerga ketadi degan bo'lsak esda bo'lsa kallani asosida foraminspinozm demak o'tkir qirrali teshik bor edi aynan mana shu teshikdan kallani ichiga kiradi o'tkir qirrali teshikdan kallani ichiga kirib mana keng holatda ko'rinishida shoxayogani ko'rishimiz mumkin nima qiladi demak e, bu qattiq e, miya pardasini qon bilan ta'minlar ekan ramus frontalis ramus paritalis ramus petrozis tarmoqlarini ko'rib turibsizlar uchta tarmoqlarga ajralyapti va chakka suyagida esinglarda bo'lsa sulkus artera borda mana mana bunday ko'rinishda joylashgan aynan mana shu o'zini egatida yotadi ho'p qo'shimcha tarmog'i nima qiladi desak mana bu ramus aksessoris tarmog'i nima qiladi deydigan bo'lsak ramus aksessorius fora ovali orqali kiradi oval teshik orqali kiradi kallani ichiga va bu yerda asosiy vazifasi nervus trigeminus shoxli nervda tuguni borda ganglion ganglon trigemini mana o'sha mana o'sha tugunimiz ganglion trigeminali ana shuni qon bilan ta'minlaydi ramus aksessors media hop keyingi tarmoqlari demak bu arteria maksilarisi e, qayerdagi pastki jag' sohasidagi ya'ni shu bo'limda joylashgan tarmoqlari ekan yani muskullarni orqasida joylashyapti ho'p endi keyingi tarmoqlarga o'tamiz hop chakka osti chuqurchasida joylashgan tarmoqlari mana chakka osti chuqurchasida joylashgan tarmoqlar endi o'sha yerdan chiquvchi desak ham bo'ladi joylashgan desak u tarqalib ketadi ho'p mana ko'rib turibsizlar birinchisi arteriya temporalis profunda profudapastor demak chakkani chuqur orqa arteriyasi nimaga chuqur sabab muskulsiz temporalisdan ham bular tagda joylashadida ham ostida joylashadi mana chakka muskuli ko'rib turganlaringzdek ko'rib turganlaringizdek ostida joylashyapti mana chakka muskuli shundoqqina ostida joylashib turibdi o'sha uchun ham temporalis, şey yaptı, şey yaptı, üçün, temporalis e, profunda posterior va mana bu yoqda oldidagisi profunda anterior. ikkovi ham o'sha chakka muskulini demak qon bilan taminlayotganini ko'rishimiz mumkin a bu yoqda pastga yo'nalib turuvchi arteriya masseterika yuqorida aytib o'tgandik mu asosan qon bilan ta'minlaydi mana bu yerda arteia masseterika chaynoq muskulini qon bilan ta'minlovchi arteriya bu yoqda chaynoq muskuli bora bilsanglar mana shu muskulimiz sete yuzi qismi mana bu huur qismi qon bilan ta'minlayapti e de. demak arteriya masseter ekan tarmoq ma ho'p endi mana shuncha qanotsomi muskulda joylashyapti oralaridan o'tyapti shunga tarmoq bermaydi albatta tarmoq beradi muskul ramus tergd tarmoqlarni beradi mana yuqoriga pastki oyoqlariga ham tarmoq beradi ho'p e, keyingi e, tarmog'i e, bu yoqda e, demak e, arteriya bukalis e, lunj muskuli bora e, bilsanglar ho'p e, mana lunj muskulimiz buksinator aa e, mana shu muskulni qomini ta'minlovchi tarmoqlarni berami umuman luhi shilliq qavatiga ham tarmoqlar berishi mumkin ho'p keyingi tarmog'imiz mana bu yerda demak rami dentalis tarmog'i tishlarga boruvchi demak bu yuqori jag'da o'sha kanallari bo'ylab yo'naladi va yuqori jag'dagi tishlarga milklarga o'zini tarmoqlarini beradi mana bu yerda yukarıca. yuqori jag' yuqori jag'ni ichida joylashyapti ko'rdinglara yuqori jag'dagi tishlarni qon bilan ta'minlar ekan bu tarmog'imiz ho'p bu yerda keyingi tarmoqlar endi ichkarida joylashadi hozirk chakka osti chuqurchasi fossa infratemporalisda joylashgan tarmoqlarni ko'rdik mana fossa infratemporalis chakka osti chuqurchasi endi qanot tangli chuqurchasiga kiramiz ho hop qanot tanglay chuqurchasidan chiquvchi birinchi arteriyamiz mana infraorbiai nimaga qanot tanglay chuqurchasi deyilgan chunki o'sha os qanoti va tanglay suyagi orasida hosil bo'ladi asosan 'shug uchun ai chuqurchasi deyilgan birinchi arteriyasi mana arteriya infraorbitalis o'sha bizga mashhur infraorbitalis demak bilsanglar mana bu fissura orbitalis inferior pastki demak ko'z kosasi yorug'idan kiradi bu yoqda zigomatiu suai olib qo'yilgan shunig uchun ochiq ko'rinyapti aslida tirqish ko'rinishida bo'ladi fesura orbitali inferor orqali kirdi ko'z kosasini ichiga va bu yoqda sukus ifrotemperalis kanalis infratemperalis e, infraorbitalis va foramin infraorbitalislar bo'lardi mana o'zini joylarida joylashib chiqyapti arteriya infra orbitalis tarmog'i yuzni oldingi tarafiga chiqib demak yuqori jag'dagi demak tishlarni masalan yuz sohasini qon bilan ta'minlaydi va demak bu ham anas hosil qilishi mumkin demak bu arteriya infraorbitais tarmog'imiz edi keyingi -e, tarmoqlari demak bu yerda ospalatinu osfinoidali va maksilla yuqori jag' orasida kanal hosil bo'lardi esinglarda bo'lsa kanal ka mayor shu kanaldi ko'rsatishga harakat qilamiz mana bu yerda demak ko'rish mumkin ekan kanal ekanmao mana shu yerda joylashadi mana yuqori ja mana bu osa qanoti bu yerda demak shularda suv kuslar birlashib kanalni hosil qilardi va bu demak og'iz bo'shlig'iga tushardi ana bu yerda nima yo'naladi Arteria palatina desenden tushuvchi tanglay arteriyasi arteria patina desendens tushadida mana shu palatinus mayordan tushib demak qattiq tanglayga mana oldingi tarafda yumshoq tengligi ana orqa tarafdagi e, tarmoqlarni berib tarqaladi e, <coughs> e, va bu yerda o'zini terminal shoxidan hosil bo'luvchi septalis tarmoq ramisepti tarmog'i bilanqil qayerda kanaliz insezivus sohasida yuqori jag'imizda ana kanali bordi yani, di endi hozir bu yerda kesib qo'yilgan o'sha yerda anastamoz hosil qiladi kelasi demak yani, bular nima qiladi og'iz shilliq qavatini qattiq yumshoq tanglaklarni qon bilan ta'minlaydi ho'p keyingi tarmoqlarimiz mana bu yoqda arteriya kanal pitergoyde qanot tusmon kanali bo'ylab yo'naluvchi arteriya bu qayerga ketadi deydigan bo'lsak mana bu yoqdan chiqyapti a bu ham demak tub auv eshitu naiga keladi halqumga tarqaladi bu yoqda tarqala. <coughs> yana bitta arteriyamiz bor arteriya sergopatina bu ham demak halqumga shu ishitunaylarga tarqaladi oldingi tarafda mana ana an shu orqali <laughs> kirib ichkariga yo'nalyapti <laughs> va nihoyat nihoyata keldik aynan ponasimon suyak va tanglay suyagi va ponasimon suyak orasi hosil bo'yicha foramin borda katta teshik ana shu orqali kirar ekan arteria sfeno polatin nomini olib hop va o'zini demak burunni shilliq qavatiga tarmoqlarni beradi kelinglar ochamiz bu yerda ho'p mana etmoy oldik ana burunni ichki shilliq qavatiga tarqalyapti mana forampalatim orqali kirib demak bu yoqdapasteror tarmoqlari mana a burunni to'siq'i bo'ylab yo'naluvchi arteriya septalis pasterror e, tarmoqlarini ko'rishimiz mumkin burun shilliq qavatini bu yoqda e, kana tushib og'iz shilliq qavatini qisman qon bilan ta'minlaydi arteriya maksiais yuqori jag' arteriyasini e, tarmoqlari demak hurmatli do'stlar e, mana shu e, bilan e, tashqi uyqu arteriyasi arteriya e, karotis eksternusti e, tarmoqlarini gaplashib o'tdik demak oldingi guruh tarmoqlari bor ekan uchta orqa guruh tarmoqlari bor ekan ikkita medial guruhda bitta tarmoq bor ekan faringa va terminal tarmoqlari bor ekan temporal superficialis makselaris e, umuman demak mavzumiz e, mana shulardan iborat e, edi xato kamchiliklar uchun uzr so'raymiz e, albatta e, demak bizni kuzatishda davom eting sizlar bilan buxoro davlat tibbiyot instituti mediator stem talabalar ilmiy jamiyati a'zosi ozodjon fayzullayev bo'ldi e'tiboringiz uchun rahmat